Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari. Qo'qon shahrida joylashgan qurilish texnikalar do'konimizga asfalt kesadigan apparatimizdan yetib keldi. Bugungi video obzorimizda shu apparatimiz haqida to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketamiz. Do'konimizga klassik brendidan asfalt steshkalarimizni kesishga mo'ljallangan apparatimizdan yetib keldi. Apparatimiz 18 sm gacha bo'lgan asfalt hamda steshkalarimizni kesishga mo'ljallangan bo'ladi. Statorli, dinamli variantlarda bo'ladi. Akkumulyatorlarini o'zini-o'zi zaryadkalaydi. Ko'rishlaring mumkin. Xohlasalaring kalitga, xohlasalaring qo'lda tortib, zavat qilib foydalansalaring bo'laveradi. Dizelning hamda benzin variantlaridan do'konimizda mavjud. Kimga qanaqa variantidan kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zini vozdux filtrlari ham kattagon qilib ishlab chiqarilgan. Vozdux filtrlari qancha katta bo'ladigan bo'lsa, ovozlari ham past bo'ladi. Oldida shunaqa uruvellari mavjud bo'ladi. Kesadigan joylaringda juda ham aniqlikda kesib ketib foydalansalaring bo'laveradi. Suvli variantlarda bo'ladi. Suv boklarigacha o'rnatib qo'yganmiz. Ko'rishlaring mumkin. Kesib turgan joylarini changitmasdan juda ham sifatli hollarda kesib foydalansalaring bo'laveradi. Oldini balansirovkalari bu tomondan legirovka qilinadi. Buni qancha buradigan bo'lsalaring, oldi ko'rishlaring mumkin, ko'tariladi. Steshkani necha santimetrga kesishga mo'ljallab, shu balansirovkalarini to'g'rilab foydalansalaring bo'laveradi. Muhimi, apparatimizga 6 oydan 1 yilgacha garantiya beriladi. Kimga shunaqa apparatlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, video tagida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, zakaz berishlaring mumkin bo'ladi. Dastavkalarini 12 ta viloyat bo'ylab qilib beramiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan qurilish texnikalar do'koni bo'ladi. Do'konimizda barcha turdagi qurilish texnikalariga oid apparatlarimiz mavjud. Kelib bemalol ko'rib, tanlab olib ketsalaring bo'laveradi. Apparatlarimizning ishlash jarayonlarini video oxirida ko'rishlaring mumkin. Bemalol